Qayerga ketyapsan yarim kechasi? Ko'chaga dugonalarim bilan ko'rishgani. Soatga qaradingmi? Kiyib olgan kiyimingni qara. Jinniroq emasmisan san? Aka, siz nima ishingiz bor mani kiyimim bilan? Nimaga hayotimga aralashaverasiz? Gapingni o'ylab gapiryapsanmisan? Man sani akangman. Kir ichkariga. Kirmayman uyga. Agar shunaqa bosim qilaversangiz, qaytib kelmayman uyga. Ozgina kechga qoldim. Yo, нормальный. Zo'r kiyinasan deb borib. Rahmat. Короче, pul kerak menga. Yordam berib tura olasanmi? Xo'p, mayli. Qancha? Короче, 5000 kerak edi dollarda. Menda uncha pul yo'q. Yaxshilab eshit gapimni. Agar erta обед gacha men so'ragan pulni olib kelmasang, Telegramdan tashlagan hamma rasmlaringni tarqatib yuboraman internetga. Tushundingmi? Nima? O'ylab gapiryapsizmi siz? Bilaman nima deyotganimni. Vaqting ketdi, короче. Ertaga telefoningni kutaman, tushundingmi? Menga qara, agar men tent qilib o'tirsang, bilasan nima bo'lishini. Qilmasaydi shu kichkina xona. Qaytadimi hayotimga? Nima gap, tinchlikmi? Aka, menga 5000 dollar pul kerak. Nima qilasan sen shuncha pul? Berasizmi yo'qmi? Shuni ayting menga. Kerak menga shu pul. Ne baqiryapsan menga? Beraman, mayli. Nimadir boshlagansan deysan.